shahar va qishloqda yashayotgan 55 yoshdan oshgan fuqarolar, ayniqsa pensiya yoshiga yaqinlashganlar va allaqachon pensiya olayotganlar diqqat bilan eshiting. Bugungi ma'lumot sizga bevosita tegishli bo'lishi mumkin. Chunki hozir ko'pchilik kutayotgan pullar, qo'shimcha to'lovlar, ijtimoiy yordamlar va imtiyozlar hammaga bir xil tartibda kelmaydi. Kimdir pulni o'z vaqtida oladi. Kimdir hujjatdagi bitta xato yoki ro'yxatdagi nomuvofiqlik sababli umuman olmay qolishi mumkin. Men bugun sizga oddiy tilda tushuntirib beraman. Oldin qanday edi, hozir nimalar o'zgarmoqda, kimlar xavotir olishi kerak. Kimlar xotirjam bo'lishi mumkin? Qaysi holatlarda pul to'xtashi yoki kechikishi ehtimoli bor? Videoni oxirigacha ko'ring, chunki eng muhim qismi amaliy maslahatlarda qayerga borish, qanday hujjat tayyorlash, nima deb ariza yozish kerakligini aniq aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing, chunki bunday ma'lumotni bilmagan odam ko'pincha o'z haqqidan kechikib foydalanadi. Avval ko'p masalalar oddiyroq ko'rinar edi. Pensioner pensiyasini olardi, ayrim hollarda mahalla orqali yordam so'rardi. Ba'zi qo'shimcha to'lovlar esa hududiy ro'yxatlar, mahalla tavsiyasi yoki ijtimoiy holatga qarab berilardi. Odamlar orasida pensiya olsam, demak hamma yordam avtomatik keladi degan tushuncha shakllanib qolgan. Lekin amalda bu har doim ham to'g'ri emas edi. Hozir esa yanada aniq tekshiruvlar kuchaymoqda. Asosiy o'zgarish shundaki, bugungi kunda ko'plab to'lovlar va yordamlar ma'lumotlar bazalari orqali tekshiriladi. Ya'ni insonning yoshi, pensiya olishi, oilaviy tarkibi, doimiy yashash manzili, bank kartasi, daromadi, nogironlik holati, yolg'iz yashashi yoki oila a'zolari bilan yashash kabi ma'lumotlar solishtiriladi. Agar bazalarda tafovut bo'lsa, to'lov kechikishi, rad etilishi yoki qo'shimcha hujjat so'ralishi mumkin. Bu yerda men alohida ta'kidlayman. Gap faqat shahar pensionerlari haqida emas. Qishloq joylarda yashovchi 55 yoshdan oshgan fuqarolar ham aynan shu tartiblarga duch keladi. Qishloqda hamma bir-birini taniydi, mahalla biladi degan qarash bor. Lekin to'lov masalasida endi faqat og'zaki tasdiq yetarli bo'lmay qolmoqda. Hujjat, ro'yxat, elektron baza, bank hisobi va ariza muhim rol o'ynaydi. Ko'pchilikni qo'rqitayotgan gap, pullar hammaga ham kelmaydi. Bu nimani anglatadi? Bu albatta hamma pensionerlarning puli kesiladi degani emas. Bu shuni anglatadiki, ayrim yordamlar manzili bo'ladi. Ya'ni faqat mezonga tushgan odamlarga beriladi. Masalan, pensiyaning o'zi qonuniy huquq bo'lsa, ijtimoiy yordam, moddiy ko'mak, ayrim kompensatsiyalar yoki qo'shimcha imtiyozlar alohida shartlar asosida berilishi mumkin. Ana shu farqni tushunmaslik ko'p nizolar, tushunmovchiliklar va noroziliklarga sabab bo'ladi. Main part 1: nimalar bilish kerak, kim xavotir olishi kerak, kim xotirjam bo'lishi mumkin? Birinchi navbatda pensiya va yordam pulini ajratib olaylik. Pensiya bu sizning mehnat stajingiz, badallaringiz, yoshingiz yoki qonunda belgilangan boshqa asoslarga ko'ra tayinlangan doimiy to'lov. Agar siz pensiya oluvchi sifatida to'g'ri ro'yxatda bo'lsangiz, hujjatlaringiz joyida bo'lsa, bank kartangiz yoki yetkazib berish manzilingiz faol bo'lsa, pensiyangiz to'xtab qolmasligi kerak. Lekin yordam puli, bir martalik to'lov, kompensatsiya, subsidiya, kam ta'minlanganlik asosidagi moddiy yordam yoki parvarishga muhtojlik bo'yicha qo'shimcha yordam boshqa masala. Bunda men pensionerman degan faktning o'zi yetmasligi mumkin. Masalan, bir pensioner yolg'iz yashaydi. Farzandlar yo'q yoki yordam bera olmaydi. Ijara uyda turadi, pensiyasi minimal miqdorga yaqin. Boshqa bir pensioner esa katta oilada yashaydi, farzandlari ishlaydi, uy-joyi bor, qo'shimcha daromad manbalari mavjud. Ikkalasi ham pensioner, lekin ijtimoiy yordamga ehtiyoj darajasi bir xil emas. Shuning uchun pullar hammaga teng tarqatilmaydi, ehtiyoj va mezonlar bo'yicha ajratiladi. Misol keltiraman. Toshkent shahrida yashovchi 62 yoshli ayol pensiya oladi. Farzandlari alohida yashaydi. O'zi ro'yxatda yolg'iz ko'rsatilgan, kommunal to'lovlari yuqori, sog'lig'i sababli doimiy dori oladi. Agar u mahallaga yoki tegishli ijtimoiy xizmat organiga murojaat qilib, holatini tasdiqlovchi hujjatlarni topshirsa, unga ayrim yordamlar ko'rib chiqilishi mumkin. Lekin u men pensiyadaman, demak avtomatik pul tushadi deb kutib o'tirsa, ro'yxatga kirmay qolish ehtimoli bor. Endi qishloqdagi misolni olaylik. 78 yoshli erkak hali pensiya yoshiga yetmagan, lekin sog'lig'i yomon, vaqtinchalik ishlamayapti. Turmush o'rtog'i pensiya oladi. U 75 dan oshganlarga pul berilar ekan degan gapni eshitadi. Lekin
amalda 5 yoshdan oshgan har bir odamga avtomatik pul berilishi haqida umumiy qoida bo'lmasligi mumkin. Agar to'lov kam ta'minlangan oila sifatida berilsa, oilaning umumiy daromadi, yer maydoni, mol-mulk, yashash sharoiti, oila a'zolari soni tekshiriladi. Demak, faqat yosh emas, umumiy ijtimoiy holat ham hisobga olinadi. Yana bir muhim holat, doimiy yashash manzili. Aytaylik, ayol kishi qishloqda ro'yxatda turadi, lekin amalda shaharda qizi bilan yashaydi. Pensiya kartaga tushib turibdi. Lekin mahalla bo'yicha yordam so'ralganda u qaysi hududda ko'riladi? Agar ba'zida qishloq manzili tursa, shahardagi mahalla uni ro'yxatga olmasligi mumkin. Qishloqdagi mahalla esa bu odam bu yerda yashamayapti deb ko'rsatishi mumkin. Natijada odam o'rtada qoladi. Shuning uchun yashash joyi va ro'yxat masalasi juda muhim. Kimlar ko'proq xavotir olishi kerak? Birinchidan, bank kartasi muddati tugagan yoki hisob raqami faol bo'lmagan pensionerlar. Pul tayinlangan bo'lsa ham karta ishlamasa, tushum kechikadi yoki qaytadi. Ikkinchidan, pasport yoki ID karta ma'lumotlari yangilangan. Lekin pensiya bo'limi bank yoki mahalla bazasida eski ma'lumot turgan odamlar. Uchinchidan, yaqinda manzilni o'zgartirganlar. To'rtinchidan, nogironlik guruhi, parvarish, yolg'izlik, oilaviy holat bo'yicha hujjatlari yangilanmaganlar. Beshinchidan, pensiya oluvchining vafoti, chet elga uzoq muddat ketishi, boshqa shaxs orqali pul olish kabi holatlarda hujjatlari rasmiylashtirilmagan oilalar. Kimlar nisbatan xotirjam bo'lishi mumkin? Pensiyasini muntazam olayotgan, hujjatlari yangilangan, manzili aniq, bank kartasi ishlayotgan, hech qanday shubhali tafovut bo'lmagan fuqarolar. Lekin men baribir ularga ham kamida bir marta ma'lumotlarni tekshirtirishni tavsiya qilaman. Chunki tizimdagi xato ba'zan odamning o'zidan emas, texnik yoki eski ma'lumotdan kelib chiqadi. Endi real sonlar bilan tushuntiraman. Masalan, ikki pensionerning pensiyasi bir xil, deylik 1 million 200 ming so'm atrofida. Birinchisi yolg'iz yashaydi, uyida faqat o'zi ro'yxatda, kommunal va dori xarajatlari oyiga 600 ming so'mga boradi. Ikkinchisi esa 3 nafar ishlaydigan farzandi bilan bir uyda ro'yxatda umumiy oilaviy daromad oyiga 8 million so'm. Agar mahalliy yordam kam ta'minlanganlik mezoni bo'yicha berilsa, birinchi pensionerning imkoniyati yuqoriroq bo'lishi mumkin. Ikkinchisiga esa rad javobi kelishi mumkin. Bu pensiyasini olib qo'yish degani emas, balki qo'shimcha yordam manzilli berilishini anglatadi. Yana bir misol. 66 yoshli ota bank kartasi orqali pensiya oladi. Kartaning muddati iyun oyida tugagan. U bankka bormagan chunki pensiya o'zi kelaveradi deb o'ylagan. Iyulda pul tushmaydi. Ota darrov pensiyamni kesishdi deb xavotir oladi. Aslida pensiya tayinlangan, lekin karta faol emas. Bunday holatda bankka borib kartani yangilash, keyin pensiya to'lovini qayta yo'naltirish kerak bo'ladi. Agar vaqtida tekshirtirilsa, odam asabiylashmaydi, navbatda yugurmaydi, qarzga kirmaydi. Endi eng ko'p uchraydigan nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat, men 55 yoshdan oshdim, demak pensionerman degan fikr. Hamma uchun pensiya yoshi bir xil emas. Pensiya tayinlanishi uchun yoshdan tashqari staj, hujjat, ayrim hollarda ish faoliyati tarixi ham kerak bo'ladi. Ayollar, erkaklar uchun pensiya shartlari farq qilishi mumkin. Shuning uchun 25 yoshdan oshgan har bir fuqaro avtomatik pensiya oladi deb o'ylash xato. Ikkinchi nozik jihat, ishlayotgan pensionerlar. Ayrim odamlar pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlaydi. Bu qonunga zid emas. Lekin ayrim qo'shimcha yordamlar hisoblanganda ish haqi yoki boshqa daromadlar inobatga olinishi mumkin. Masalan, pensioner oyiga pensiyadan tashqari 2 million so'm ish haqi olsa, kam ta'minlanganlik bo'yicha beriladigan yordamda bu daromad ko'rib chiqilishi ehtimoli bor. Odam, men ham pensionerman, qo'shnim ham pensioner, nega unga berildi, menga berilmadi deb ranjiydi. Sababi qo'shnining daromadi boshqa. Oilaviy tarkibi boshqa, hujjati boshqa bo'lishi mumkin. Uchinchi nozik jihat, mulk va ro'yxat masalasi. Ba'zi yordam turlarida oilaning uy-joyi, avtomobili, yer maydoni, chorvasi yoki tadbirkorlik faoliyati bor yo'qligi hisobga olinadi. Albatta, bu har bir to'lovda bir xil emas, lekin manzilli yordamda ehtiyoj darajasini aniqlash uchun bunday ma'lumotlar tekshirilishi mumkin. Masalan, pensionerning o'zi kam pensiya olsa ham, uning nomida bir nechta uy yoki avtomobil bo'lsa, ayrim yordamlar bo'yicha savol tug'ilishi mumkin. To'rtinchi nozik jihat, bir uyda ro'yxatda turgan odamlar. Qishloqda ko'p oilalar bir hovlida yashaydi. Ota, ona, o'g'il, kelin, nevaralar.
Ba'zan farzandlar boshqa joyda ishlaydi, lekin ro'yxatda ota-onasining uyida qolgan bo'ladi. Hujjatda esa ular bir oila yoki bir manzil sifatida ko'rinadi. Natijada ijtimoiy yordam hisoblanganda ularning daromadi ham inobatga olinishi mumkin. Agar aslida ular alohida yashayotgan bo'lsa, buni hujjat bilan aniqlashtirish kerak. Og'zaki o'g'lim bu yerda turmaydi deyish yetarli bo'lmasligi mumkin. 5-nozik jihat vafot etgan pensionerning puli. Ba'zi oilalarda pensioner vafot etgach, yaqinlari hujjatlarni vaqtida rasmiylashtirmaydi. Bu juda nozik va qonuniy masala. Vafotdan keyin pensiya to'lovlari bo'yicha alohida tartib bor. Dafn puli yoki olinmay qolgan pensiya kabi masalalar hujjat bilan hal qilinadi. Lekin kartadan foydalanishda ehtiyot bo'lish kerak. Noto'g'ri harakat keyinchalik qaytarish talabi yoki huquqiy muammo keltirib chiqarishi mumkin. 6-nozik jihat. Ishonchnoma orqali pul olish. Yoshi katta, yurishga qiynaladigan odamlar ko'pincha farzandi yoki qarindoshiga pensiyani olib berishni topshiradi. Bu holatda rasmiy ishonchnoma, bank tartibi yoki yetkazib berish mexanizmi to'g'ri bo'lishi kerak. Ona aytdi: "Men oldin oddiy holat oilada muammo bo'lmasligi mumkin, lekin bank va davlat to'lovlari nuqtai nazaridan hujjat talab qilinadi." Ayniqsa pensioner kasalxonada, boshqa viloyatda yoki chet elda bo'lsa, ishonchnoma masalasi juda muhim. 7-nozik jihat telefon orqali keladigan aldovlar, pul yordam. Kompensatsiya haqida gap chiqqan paytda firibgarlar ham faollashadi. Ular sizga pensionerlar uchun yangi to'lov chiqdi, kartangiz raqamini ayting, SMS kodini yuboring deb qo'ng'iroq qilishi mumkin. Men qat'iy aytaman, SMS kod, karta PIN kodi, to'liq karta ma'lumotlarini hech kimga bermang. Davlat organi yoki bank xodimi sizdan SMS kod so'ramaydi. Agar kimdir shunday so'rasa, bu xavfli belgi. 8-nozik jihat. Mahallada aytishdi degan gap bilan cheklanib qolish. Mahalla muhim bo'g'in, lekin har bir yordamning o'z tartibi bor. Sizga og'zaki rad javobi berilsa, sababini yozma yoki aniq tushuntirishni so'rang. Qaysi hujjat yetishmayapti? Qaysi mezonga tushmadingiz? Qayta murojaat qilish mumkinmi? Buni bilish kerak. Ko'p odamlar birinchi rad javobidan keyin umuman qaytmaydi. Aslida hujjatni to'ldirib, xatoni tuzatib, qayta ariza berish mumkin bo'lgan holatlar ko'p. Endi eng muhim qisma qilishni aytaman. Birinchisiga bosqichma-bosqich nimangizni tekshiring. Pasport yoki ID karta amaldami? Undagi ism, familiya, tug'ilgan sana, JSHIR raqami to'g'rimi? Manzilingiz yangilanganmi? Shuni ko'ring. Agar pasport almashgan bo'lsangiz, eski ma'lumotlar bankda yoki pensiya bo'limida qolmaganiga ishonch hosil qiling. 2-qadam. Pensiya bo'limi yoki tegishli jamg'arma bo'limida o'z ma'lumotlaringizni tekshirtiring. Men tavsiya qiladigan savollar oddiy. Mening pensiyam bo'yicha ma'lumotlarim to'g'rimi? To'lov usulim kartagami yoki yetkazib berishgami? Qarz, to'xtatish, qayta hisoblash yoki hujjat yetishmovchiligi yo'qmi? Bank hisob raqami faol ko'rsatilganmi? Shu savollarni berish orqali siz ko'p muammolarning oldini olasiz. 3-qadam, bank kartangizni tekshiring. Karta muddati qachon tugaydi? SMS xabarnoma ulanganmi? Karta bloklanmaganmi? Hisob raqami yopilmaganmi? Shuni biling. Agar karta muddati tugayotgan bo'lsa, oldindan yangilang. Ayniqsa yoshi katta odamlar kartani uyda saqlab, muddatiga e'tibor bermaydi. Keyin pul tushmaganda bir necha kun yoki hafta ovora bo'ladi. 4-qadam, mahallaga yoki ijtimoiy xizmat markaziga borib, qo'shimcha yordamlar bo'yicha aniq ma'lumot oling. Savolni umumiy bermang. Pensionerlarga pul bormi desangiz, javob ham umumiy bo'ladi. Aniq so'rang, yolg'iz yashovchi pensionerlar uchun qanday yordam bor? Kam pensiya oladiganlar uchun moddiy yordam tartibi qanday? Dori-darmon, parvarish. Kommunal xarajatlar bo'yicha kompensatsiya yoki ko'mak bormi? Ariza qayerga topshiriladi va qaysi hujjatlar kerak? 5-qadam. Hujjatlar papkasini tayyorlang. Odatda kerak bo'lishi mumkin bo'lgan hujjatlar. Pasport yoki ID karta nusxasi, pensiya guvohnomasi yoki pensiya olishni tasdiqlovchi ma'lumot, bank karta rekvizitlari, yashash manzili bo'yicha ma'lumot, oilaviy tarkib haqida ma'lumot, nogironlik bo'lsa tegishli hujjat. Tibbiy ma'lumotnoma, daromad to'g'risidagi ma'lumotlar, yolg'iz yashash holatini tasdiqlovchi hujjatlar. Har bir yordam turi bo'yicha ro'yxat farq qilishi mumkin. Shuning uchun avval aniq so'rab oling. 6-qadam. Arizani to'g'ri yozing. Arizada menga yordam bering deb umumiy yozishdan ko'ra holatni aniq bayon qiling. Masalan, men falon yoshdaman, pensiya olaman, yolg'iz yashayman, oyiga dori-darmon xarajatlarim bor.
kommunal to'lovlarni to'lashda qiynalyapman. Ijtimoiy holatimni o'rganib, belgilangan tartibda moddiy yordam ajratishingizni so'rayman. Agar sog'liq muammosi bo'lsa, tibbiy hujjatlar ilova qilinadi deb yozing. Agar farzandlar alohida yashasa, buni ham ko'rsating. 7-qadam, arizangiz ro'yxatga olinganini tasdiqlating. Bu juda muhim. Ko'pchilik hujjat topshiradi, lekin kirim raqami sana yoki qabul qilinganini tasdiqlovchi belgi olmaydi. Keyin men bergandim deydi, lekin isbotlash qiyin bo'ladi. Ariza topshirganda qabul qilingan sanani, mas'ul xodimning murojaat raqamini yoki elektron tasdiqni so'rang. 8-qadam, rad javobi bo'lsa, sababini biling. Rad etish har doim ham yakuniy degani emas. Sabab hujjat yetishmasligi bo'lishi mumkin, ba'zida oilaviy daromad noto'g'ri ko'ringan bo'lishi mumkin, manzil mos kelmasligi mumkin. Agar sababni bilsangiz, uni tuzatish mumkin. Agar sabab noaniq bo'lsa, yuqori turuvchi tashkilotga yoki murojaatlar portali orqali savol berishingiz mumkin. 9-qadam, yaqinlaringizga ham yordam bering. 55 yoshdan oshgan odamlarning hammasi ham telefon, ilova elektron navbat bank kartasi bilan bemalol ishlay olmaydi. Agar ota-onangiz, qo'shningiz, qarindoshingiz pensioner bo'lsa, ularning hujjatlarini birga tekshirib bering. Ba'zan bitta karta muddati, bitta pasport almashinuvi yoki bitta manzil xatosi sababli odam o'z pulini vaqtida olmay qoladi. 10-qadam, mish-mishlarga emas, rasmiy ma'lumotga tayaning. Falonchiga tushibdi, menga tushmadi. Hamma pensionerlarga berilar ekan, qishloqdagilarga alohida pul bor ekan degan gaplar ko'p bo'ladi. Lekin har bir to'lovning qarori, tartibi, mezoni va muddati bor. Siz har doim qaysi yordam haqida gap ketayotganini aniqlang. Pensiyami? Bir martalik moddiy yordammi? Kam ta'minlanganlik nafaqasimi? Nogironlik bo'yicha to'lovmi? Parvarish pulimi yoki boshqa kompensatsiyami? Nomi aniq bo'lmasa, huquqni talab qilish ham qiyin bo'ladi. Men yana bir narsani aytmoqchiman. Shahar va qishloqdagi farq ko'pincha hujjatlashtirishda ko'rinadi. Shaharda odamlar bank va davlat xizmatlariga tezroq boradi, lekin ijara, doimiy ro'yxat, vaqtincha yashash masalasi ko'p uchraydi. Qishloqda esa odamlar bir-birini yaxshi taniydi. Lekin elektron tizimga hujjat kiritish, bank kartasini yangilash, oilaviy tarkibni aniq ajratish masalasi ko'proq muammo bo'ladi. Demak, har ikki joyda ham e'tiborli bo'lish kerak. Agar siz 55 yoshdan oshgan bo'lsangiz, pensiyaga chiqishga tayyorlanayotgan bo'lsangiz, hozirdan mehnat daftarchasi, ish staji arxiv ma'lumotlari, ish joylaridan tasdiqlarni tekshirtiring. Ko'p odam pensiya yoshiga yetganda hujjat yig'ishni boshlaydi. Keyin eski korxona yopilgan, arxiv topilmaydi, ism familiya xato yozilgan bo'ladi. Natijada pensiya tayinlash kechikadi yoki hisob-kitob kutilgandan kam chiqadi. Oldindan harakat qilgan odam yutadi. Agar siz allaqachon pensiya olayotgan bo'lsangiz, har oy pul tushgan-tushmagan tekshirib boring. Pul 1-2 kun kechiksa, darrov vahimaga tushmang, lekin uzoq kutib ham o'tirmang. Avval bankdan tekshiring, keyin pensiya bo'limiga murojaat qiling. Agar qo'shimcha yordam kutayotgan bo'lsangiz, arizangiz qaysi bosqichda ekanini so'rang. O'zi keladi deb kutish eng katta xato. Bugungi asosiy fikr shuki. 55 yoshdan oshgan shahar va qishloq fuqarolari uchun pul masalalarida hujjat, ro'yxat, manzil, bank kartasi va ijtimoiy mezonlar juda muhim bo'lib qoldi. Pensiya boshqa, qo'shimcha yordam boshqa. Hamma pensioner ham bir xil yordam olmaydi, chunki ko'p to'lovlar ehtiyoj va shartlar bo'yicha beriladi. Pullar hammaga ham kelmaydi degani o'z haqqingizni yo'qotasiz degani emas. Bu siz o'z holatingizni to'g'ri rasmiylashtirishingiz kerak ekani. Men sizga tavsiya qilaman. Bugun hujjatlaringizni ko'ring, kartangizni tekshiring, manzilingizni aniqlashtiring. Mahalla yoki ijtimoiy xizmat organidan o'zingizga tegishli yordamlar haqida so'rang. Agar ota-onangiz yoki yaqinlaringiz pensioner bo'lsa, ularga bu ishda yordam bering. Sizning hududingizda pensionerlar uchun to'lovlar, yordamlar yoki hujjat masalasida qanday muammolar bo'lyapti? Izohlarda yozib qoldiring. Men keyingi videolarda eng ko'p berilgan savollarni alohida tushuntirib beraman. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing. Kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni 55 yoshdan oshgan yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtida tekshirilgan hujjat odamni katta ovora va yo'qotishdan saqlab qolishi mumkin.